Assalomu alaykum, ilmga tashna aziz kitobxonlarim. Bugun navbatdagi Abduqayyum Yo'ldoshev qalamiga mansub bo'lgan Osmon og'ushi nomli kitob targ'ibotini o'tkazamiz. Asarda maktab o'quvchisining Jizzax cho'llarida bug'doy qo'riqlab, paxta terib yurgan yillaridayoq uchuvchi bo'lish orzusining amalga oshishi qalamga olingan. Asar qahramoni ming bir qarshilikka qaramasdan maqsadi sari dadil odimlashib va vaqt yetib o'zi orzu qilgan uchuvchi bo'lishi ishonarli, ta'sirli qilib tasvirlangan. O'zbek yoshlarining hayotidagi bir ko'rinishi bilan ahamiyatga molik bu asar Goodbye America ushbu qissada boylik izlab, pul izlab dengiz ortidagi yo'l olgan vatandoshlarimiz haqida, keng imkoniyatlar mamlakatidagi safarning ayanchli xotimalari, har joyning ham toshu tarozisi borligi, asli baxt vatanda ekanligi haqida. Hikoyalarda asosan jizzaxliklarning turmush tarzi qalamga olingan. Biri dehqon, biri cho'pon, biri mirishkoru, yana biri mirob. Bu odamlar vatanga beminnat xizmat qilayotgani va xizmati evaziga ta'ma qilmayotgani tasvirlangan. Aziz kitobxonlarim, ushbu kitobni o'qish niyatida bo'lsangiz, sizlarni Ommaviy shahar axborot kutubxona markazimizda kutib qolamiz.